Davlat bayrog'i qabul qilinganining 31 yilligi respublikamiz bo'ylab keng nishonlandi. Hududlarda ma'naviy ma'rifiy tadbirlar, uchrashuvlar, davra suhbatlari tashkil etildi. Viloyatlardagi tadbirlardan muxbirlarimiz reportaji. Muqaddassan vatan bayrog'i. Navoiy viloyatida bo'lib o'tgan tantanalar aynan ana shu shiorni o'zida mujassam etdiki, bunday madaniy tadbirlar eng olis hududlarni ham birdek qamrab oldi. Xususan, viloyat markazi Navoiy shahridagi tadbirda markaziy ko'cha bo'ylab yurish marafoni tashkil etildi. Xuddi shoirimiz aytganidek, bayrog'ing boshingda xilpirar, jonajon vatanim, haqiqatan bugun vatanimizni bayrog'i xilpirab turibdi. Bugun yoshlarimiz, nuroniylarimiz, faxriy otaxon, onaxonlarimiz, organ xodimlarimiz, barchasi mudofaa tizimlari bir yoqadan bosh chiqarib, mana shu bugun bayroq marshini yurib berdilar. Qolaversa bugun mana shu 11 ta shahar tumanimizni barcha jabhalarida ko'taringki, kayfiyatda bayram tadbirlari davom etyapti. Davlatimiz bayrog'i qabul qilingan kun munosabati bilan Navoiy shahridagi bayroq maydonida madaniy tadbir o'tkazildi. Shu kuni qurilishi davom etayotgan ko'p qavatli binolar oldida uzunligi 15 metrni tashkil etuvchi ramziy bayroq viqor bilan yuqoriga ko'tarildi. Bu kabi bayram tadbirlari viloyatning olis hududlarida ham keng miqyosda nishonlandi. Milliy timsolimiz qabul qilinganligining 31 yilligi Surxondaryoda ham munosib qarshi olindi. Tadbirda yurtni, tinchlik va osoyishtalikni, bayrog'imizni madh etuvchi kuy-qo'shiqlar yangradi. Har bir chiqish qo'llarida yuksak g'urur va iftixor bilan bayroq tutgan ishtirokchilarga bayram kayfiyatini ulashdi. Shahar markazi bo'ylab bayroqlar avtokarvoni harakatlandi. Bu kabi tadbirlar viloyatning barcha hududlarida o'tkazildi. Bayrog'imizning yuqoriga ko'tarilishi bizga iftixor bag'ishlaydi. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 5-moddasida belgilangan qo'yilganki, O'zbekiston ramzlari deb bayrog'imiz bu bizning g'ururimiz, orimiz, nomusimiz hisoblanadi. Misol sport sohasidami chempion bo'lganlarda yoshlarimiz birinchi bayrog'imiz ko'tarilganda butun o'zbek xalqining ko'zlariga yosh bilan to'ladi. Xorazm viloyatining Urganch shahrining markaziy ko'chasi Al-Xorazmiy ko'chasi bo'lib mana avtokarvon harakatga tushgan 20 tadan ziyod avtomobillarning jam bo'lib ko'cha bo'ylab yurishi shaharliklarning kayfiyatini ko'tarib yubordi. Urganch shahri ko'chalari sana munosabati bilan bayramona bezatildi. Vatanparvar karvonining harakati yurtdoshlarimizning ko'nglida yurtga sadoqat hissi jo'sh urib, davlatimiz ramzlariga yuksak ehtirom tuyg'usini his qildirdi desak, mubolag'a emas. Bu avtokarvonda ishtirok etayotgan avtomashinalarning barchasida davlatimizning bayrog'i xilpirab turdi. Bu bayroq butun xalqimizga, butun mana shu shahar ahliga qaysidir ma'noda vatanparvarlikning yana bir pog'onaga ko'tarilib turdi. Bu bayroq avtokarvonning oxirgi manzili bu yerda mana Jaloliddin Mangiberdi majmuasiga boradi. Jaloliddin Mangiberdi majmuasi bilan tariximiz, bayrog'imiz bog'liqlik jihatlari ko'p. Xususan Sarkarda Sulton Jaloliddin Mangiberdi Sin daryosi bo'yidagi jangda daryodan oshib o'tganidan keyin Mo'g'ul bosqinchilariga qarshi dushmanlarga qarshi ko'ksidagi bayrog'ini chiqarib, mana shu dushmanlarga qarata ko'targan edi. Bu yurtimiz, davlatimiz abadul abadga doim bayroq xilpirab turadi degan ma'noni aks ettiradi. Vatanimiz bayrog'i millatimiz faxriy iftixoridir. Bayrog'imizning doimo baland xilpirab turishi O'zbekistonimizning dunyo mamlakatlari ichra o'z mavqeini belgilaydi.